Xuddi masalan hozir hamma ko'payib ketib qoldi, savdoga kirayotganlar. Kim bo'lsa savdo qilib ketyapti. Bunda ham juda katta xato ko'payib ketib qoladi. Bilmasdan riboga aralashtirib qo'yadi, bilmasdan harom savdo qilib qo'yadi. Shuning uchun ham savdogar ham savdo ilmini olishi kerak. O'zi savdo eng insonni taqvodor qiladigan kasb shu. Savdoda ilmini zo'r bilsa, o'sha odam taqvodor bo'ladi. Bir ulamoga shunaqa taklif bo'lganda, taqvo haqida kitob yozmaysizmi deganda, savdo haqida yozib qo'yganman degan ekan. O'sha savdo kitobini o'qib olsangiz, siz taqvodorsiz. O'shanga amal qilib savdo qilsangiz ekan. Hozir savdo kitobini o'qimasdan, savdo ilmini bilmasdan savdo qilayotganlar o'qimasdan, yo'l qoidani bilmasdan rulga o'tirgan shoferga o'xshaydi. Mumkin to'g'ri yurayotgandir. Lekin xato qilib qo'yish ehtimoli ko'pda ularda. O'ziga ham, birovga ham jabr qilib qo'yish xavfi borda ularda. Shuning uchun qaysi kasb tanlang, u ixtiyoringiz. Halol kasb bo'lsa bo'ldi. Dinimiz sizni undan qaytarmagan, musulmonga mumkin bo'lgan kasb bo'lsa bo'ldi. Tanlang. O'ziga ham foyda qiling, boshqaga ham foyda yetkazing, lekin o'shani ilmini bilib, chiroyli holatda bajaring. Ana o'shanda siz ertaga qiyomatda yuzingiz yorug' bo'ladi, qilgan amallaringiz o'ziga manfaatli bo'ladi.